Qaynona bu o'sha siz sevgan yoringizni onasidir eng avvalo. Qaynona bu yillab to'y qilaman deb, kelin tushiraman deb o'zini farzandlarini rizqini tejab, yig'in-terin qilib kelinimga deb asrab qo'ygan ayoldir. Qaynona sizni kelin qilib tushirgunicha xayolidan minglab qizlarni o'tkazib, aynan ular ichidan sizni o'g'liga loyiq ko'rgan ayoldir. Qaynona sizni eringiz uchun ishoning, jonini ham fido qiladigan ayoldir. Qaynona sizni qancha koyisa ham, qancha urushsa ham, ammo farzandlaringizga jonni beradigan, ularni jonidan ham ortiq yaxshi ko'radigan ayoldir. Hayot fanidan dars berayotgan ertaga eng namunali ayol, eng mehribon ona bo'lishingizni chin dildan istayotgan birinchi ayol aynan udir, qaynonangiz.